Chiroqchilar, kutganmidinglar? Tayyormisizlar? Chiroqchida hali bunaqasi bo'lmagan. Biz boshladik. Chiroqchida bugun kanali o'z faoliyatini boshladi. Bu kanalda siz Chiroqchida bo'layotgan barcha yangiliklarni birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Voy, bu nima? Bu sovg'a Kimga? bizni Chiroqchida bugun Telegram va Instagram kanaliga obuna bo'lganlarga. O, zo'r-ku. Bizni Chiroqchida bugun Instagram kanali qisqa vaqt ichida 5 mingtadan oshib ketganligi sababli sovg'a bergim kelib qoldi. Kelinglar, buni qilamiz. Bizni Chiroqchida bugun Telegram va Instagram kanaliga obuna bo'lasizlar. Biz sovg'a berishni boshladik. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Chiroqchida bugun kanalidanmiz. Agar bizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizga sovg'amiz bor. Obuna bo'lganim yo'q. Sizda imkoniyat bor. Agar hozir obuna bo'lsangiz, sizga sovg'a beramiz. Mayli, obuna bo'laman. Rahmat sizga ham. Chiroqchi bugun Telegram kanaliga obuna bo'lgan ekanlar. Birinchilardan bo'lganligi uchun bularga imkoniyat beramiz. Obuna bo'ldilar va sovg'alarni taqdim etamiz. Bizni Chiroqchida bugun Telegram va Instagram kanallariga obuna bo'lganlarga sovg'a taqdim. Salomat bo'ling. Akam Chiroqchida bugun Telegram kanaliga obuna bo'lganmanmi deb ikkilanib turibdilar, hozir ko'ramiz. Chiroqchi bugun kanaldan siz maxsus sovg'amiz aka, sog' salomat bo'ling. Kuzatishda davom eting. Yangiliklardan boxabar bo'ling. Rahmat. Siz ham Chiroqchida bugun Telegram, Instagram kanallarimizga obuna bo'ling. Biz sovg'a tarqatishni davom etamiz va keyingi safar qayerga borishimizni izohlarda yozib qoldiring.